Xabaringiz bor, davlat rahbari 10 fevralda Samarqandga tashrifi chog'ida hududda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan loyihalar bilan tanishib, yo'llardagi tirbandliklarni kamaytirish bo'yicha takliflar bergan edi. Shuningdek, aholidan ko'plab murojaatlar kelayotganligi bois Toshkent shahriga tramvay qaytarilishi rejasi haqida ham ma'lum qilgan edi. Transport vazirligi mutasaddilari ishtirokidagi matbuot anjumanida ushbu masalaga oydinlik kiritildi. Hozir bu bo'yicha texnik iqtisodiy asoslarni va tashkil qilish bo'yicha o'rganish komissiyasi tuzilgan. Bu masala hozir ko'rib chiqilmoqda. Bu masalani ko'rib chiqishda xorijiy ekspertlarni jalb qilish ham ko'zda tutilib, ularni ham jalb qilish ishlari olib borilmoqda. Ko'p savollar bu bo'yicha kelib tushdi. Shuning uchun buni hozir ilmiy yondashgan holda, xorijiy ekspertlarni jalb qilgan holda, hozirgi infrastrukturani o'rgangan holda, metro, avtobus, yer usti transportini umuman uyg'unlashgan holda kompleks o'rganish ishlari topshirig'i bo'ldi. O'shaning uchun bu masala boshlangan. Matbuot anjumanida havo transporti bilan bog'liq masalalar ham muhokama qilindi. Monopoliya ta'sirida O'zbekiston havo yo'llari samolyotlarining ichki va tashqi qatnovlar tarif narxlarining balandligi, bu narxlarni kamaytirish uchun nima ishlar qilinayotganligi to'g'risidagi savolga ham javob qaytarildi. Bizda to'g'ri aytdingiz, antimonopol qo'mita bilan birgalikda tarif siyosatiga aksionerlik jamiyati xo'jalik faoliyatiga biz aralasha olmaymiz, lekin regulyator sifatida antimonopol qo'mita bilan birgalikda, Moliya vazirligi bilan birgalikda tariflarni O'zbekiston Respublika ichidagi tariflarga biz siyosatini olib boramiz. Mana bilasizlar, bizda birinchi bo'lib xususiy aviakompaniyamiz ham bor, qanot chaltigan. Ul har bir aviakompaniya alohida xo'jalik bo'lgandan keyin tarif siyosatini o'zlari yurg'izishadi chet el xalqaro yo'nalishlarda. Lekin boy aytganimdek, to'g'ri aytdingiz, antimonopol qo'mita bilan va Moliya vazirligi bilan birgalikda biz shu narsani kuzatib boramiz va keskin oshishga yo'l qo'ymasligi bizani instrumentlarimiz bor. Anjumanda ma'lum qilishicha, transport harakatini yaxshilash maqsadida 2022 yilning 1-choragida hududlarda 111 ta avtobus va mikrobuslar xarid qilingan. Toshkent shahar jamoat transporti uchun 20 ta elektrobus olib kelinib, foydalanishga topshirildi. Ma'lumki, Toshkent shahridagi avtobuslarda elektron to'lov tizimi joriy qilingan. Vazirlik vakillarining aytishicha, joriy yilda Guliston, Qarshi va Urganch shaharlarida ham 400 ga yaqin avtobuslar elektron to'lov tizimiga o'tdi.